Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbek san'ati og'ir judolikka uchradi. O'zbekiston xalq artisti Oybarchin Bakirova 20-mart kuni 70 yoshida olamdan o'tdi. Oybarchin Bakirova 1950-yil 27-iyun kuni Andijonda O'zbekiston xalq artisti Abbos Bakirov oilasida dunyoga kelgan. U oilasida 2 qiz va 2 o'g'ilning biri hisoblanadi. Oybarchin Bakirova san'atkorlar oilasida katta bo'lgani uchun ham yoshligidan aktrisa bo'lishni niyat qilgan. U o'rta maktabni tamomlagach Toshkent teatr va rasmchilik san'at oliygohida tahsil olgan. Aktrisa o'z faoliyatini 1971-yilda O'zbek film kinostudiyasida boshlagan. U Tangalik bolalar, Armon, O'yin va Farzandim kabi o'nlab filmlarda suratga tushgan. Oybarchin Bakirova tomoshabinlarga nafaqat kinoaktrisa, balki dublyaj sohasidagi faoliyati orqali ham juda yaxshi tanish. Aktrisa 100dan ziyod kino va multfilm qahramonlariga ovoz bergan. Aktrisamiz 2000-yilda O'zbekiston xalq artisti unvoni bilan taqdirlangan edi. Joylari jannatda bo'lib, oxiratlari obod bo'lsin.